Salom, men ismim Dinora. Men libos dizayneriman. Libos dizayni bilan 5 yil davomida shug'ullanib kelaman. Men Kamoliddin Mirzod nomidagi Rassomlik va dizayn institutida dizayn libos yo'nalishida o'qiganman. O'qish davomida men mahalliy dizaynerlarda kichik dizayner va dizayner yordamchisi bo'lib ishlaganman. Va shu yillar davomida o'z kolleksiyalarimni yaratib kelganman. Kolleksiyalarni yaratishda menga juda ham Klo 3D programmasi yordam bergan. Men bu programma haqida internet orqali bilganman va o'zim YouTubedan o'rganish boshlaganman. Klo 3D programmasida xayolingizga kelgan har xil jinnicha yoki umuman tasavvur qilib bo'lmaydigan, tasavvur qilish qiyin bo'lgan dizaynlarni yaratish mumkin. Bu bizga materialni tejash va vaqtni tejashga yordam beradi. Bugun biz Klo 3D programmasida qanaqa qilib o'zimiz xohlagan ko'ylakni yaratishni o'rganamiz. Va dars oxirida men sizga siz o'zingiz xohlagan dizayn yaratishingiz uchun sizga uy vazifasini beraman. Klo 3D programmasi bu dizaynerlar hayotini ancha yengillashtiradi, chunki u vaqt va resurslarni tejashga yordam beradi. Bu real hayotda ko'p material, maket uchun materiallar ishlatmasdan 3D formatda yaratsak bo'ladi. Klo 3D programmasini 14 kunlik bepul versiyasi bor. Uni yuklab olib, undan foydalansa bo'ladi. Yuklab olganimizda mana bunaqa ikkita oyna chiqadi. Bu 2D va 3D oynasi. Chap tomondagi 3D oynada bizga eng kerakli bo'ladigan instrumentlar mana bu tanlash instrumenti, ikkinchisi tikish va uni har xil to'g'rilaydigan instrumentlar, mashinkani qanaqa tikish yo'nalishini to'g'rilaydigan instrumentlar va kiyimni figuraga to'g'ri joylashtirish instrumenti. 2D oynamizda esa eng asosiy instrumentlarimizdan biri bu tanlash instrumenti va to'g'irlash. Ikkinchisi bu ham to'g'irlash. Har xil, masalan, kerakli nuqtalarni bizga kerakli joyda joylashtirib, turgan joyini o'zgartirish, katta qilish yoki biz yaratgan kiyimni formasini kichik qilish, har xil o'zgartirishlar kirish instrumenti. Keyingisi bu poligon. Poligon bizga biz xohlagan matoni xohlagan shaklda keltirib yaratishimizga yordam beradi. Masalan, poligonni bosib kichkina material yoki katta material yoki umuman to'rtburchak, uchburchak har xil shaklda yaratishimga yordam beradi. Keyingisi bu ichki chiziq. Bu biz yaratgan materialni yoki kiyimni ichida ichki chiziqlarni qo'yib chiqishimiz mumkin. Masalan, kista uchun chiziq, cho'ntak uchun chiziq qilamiz va bizga kerakli bo'lgan detallarni yaratganimizda o'sha chiziq bilan birga birlashtiramiz. Keyingi yana muhim bo'lgan instrumentlardan biri bu grafika. Unda bizga kerakli bo'lgan rasmni o'zimizning kutubxonamizdan olib futbolkaga yoki kiyimga print sifatida joylashtirsak bo'ladi. Uni tepasida turgan esa bu o'sha grafikani to'g'irlash, razmeri yoki katta kichik yoki turgan joyini yoki qaysi detalda, masalan, yeng yoki asosiy kiyimda turganini o'zgartirish instrumenti. Mana bu chap tomonimizda asosiy kutubxona. Bunda birinchi o'rinda bizda avatar turibdi. Unga kirib, biz o'zimizga kerak bo'lgan avatar tanlasak bo'ladi. Bu qiz bola, o'g'il bola va yosh bola. Bundan tashqari meta odam bor. U 3D da yaratilgan, lekin oxirigacha odam ko'rinishiga keltirilmagan. Ko'pincha bunaqa meta odamlarni o'yinlarni tuzganda ishlatishadi va ular uchun kiyim taxlashadi. Qiz bola avatarini tanlaymiz. Bizga hozir bu bepul versiyasida 3 xil avatar taqdim etilgan. Bu Mia, Yuna va Naomi. Avatarimiz 3D oynada paydo bo'ldi. Undan tashqari 2D oynamizda ham ko'rsak bo'ladi. Uni o'lchamini o'zgartirsak bo'ladi.
size mana bu papkada uni o'lchamini o'zgartirsak bo'ladi. Bu yerda har xil nostandart figuralar keltirilgan. Masalan, bugun shulardan bittasini ko'rishimiz mumkin, lekin baribir biz birinchi keltirilgan asosiy figurada kiyim tikamiz. Lekin boshqa o'lchamlarni ko'rib chiqishimiz mumkin. Masalan, mana bu o'lcham avatarimizning figurasi o'zgardi. Uni beli sal kattalashdi. Biz hayotda yaratmoqchi bo'lgan kiyimimiz qaysi figuraga mos bo'lsa, shunga yarasha bu yerda ham o'sha figurani tanlashimiz kerak. Chunki biz o'ylab qo'ygan kiyim o'sha biz qilmoqchi bo'lgan figurada qanaqa turishini faqat o'sha figurani tanlaganimizda ko'rishimiz mumkin. Hayot bilan 3Dda qanchalik to'g'ri keladi. Hozircha bizga oddiy asosiy figura kerak, shuning uchun bu avatarni hozircha o'chirib tashlaymiz. Va yana bir marta miyani tanlab, yana bu kutubxonada biz avatarimizni oyoq kiyimini o'zgartirishimiz mumkin. Undan tashqari soch turmagini o'zgartirsak bo'ladi. Endi avatarimizga kiyim tikishni boshlaymiz. 3Dda kiyim tikish uchun hayotdagi konstruksiyani juda ham zo'r bilish shart emas. Internetda juda ham ko'p yaratilgan andozalar bor. Boshqa dizaynerlar tomonidan ochiq holda tavsiya qilishgan. Ularni bemalol ishlatsa bo'ladi. Biz bugun ko'ylak tikamiz, shuning uchun men o'zim olib qo'ygan andazamni 2D oynasiga keltirmoqchiman. Bu uchun men sichqonchani o'ng tomon tugmasini bosaman. Rasm qo'shish degan tugma bor. O'zimga kerakli bo'lgan faylni topib, ko'ylak andazasini tushiraman. Kiyimimizni yaratish uchun 2D oynamizga kerakli bo'lgan andazamizni joylashtirdik. Endi poligon tugmasini bosib, uni yaratishni boshlaymiz. Bu uchun biz asosiy nuqtalarni belgilab chiqamiz. Bu yoqa, yelka, yeng nuqtalari. Ko'ylagimiz uzunligini hozircha uzunroq qilmoqchiman, lekin keyinchalik uni o'zgartirishimiz mumkin. Endi o'zgartirish tugmasi bilan nuqtalarni o'zgartirish tugmasini bosib, bizga kerakli bo'lgan chiziqlarni sal qiyshiq holga keltiramiz. Masalan, yeng chizig'i to'g'ri bo'lishi mumkin emas. U sal ichkariga kirgan bo'lishi kerak. Undan tashqari yoqa chizig'imiz. Yoqani sal kattaroq qilmoqchiman. Bu uchun yelka chizig'ini orqaga surib, yoqa chizig'ini pastga tushiramiz. Va buksa chizig'ini sal aylana holga keltirishimiz kerak. Yana chiziqlarni andazaga qarab to'g'rilab chiqamiz. To'g'irlash uchun qancha nuqta kerak bo'lsa, shuncha nuqta ishlatishimiz mumkin. Bu oldi andazamiz. Endi orqa andazamizni qurib olamiz. Bu keltirilgan andazada orqa andazasi ham bor. Uni yoqasi sal teparoqda joylashgan. Uni ham asosiy nuqtalarni belgilab chiqamiz. Yana nuqtalarni to'g'irlash tugmasini bosib, yoqamizni, yengimizni kerakli holga keltiramiz. Endi yengimizni qurib olamiz. Yana poligonni yoqib, kerakli nuqtalarni belgilab chiqamiz. Nuqtalar orqali yana o'zimizga kerakli holga keltiramiz. Endi esa orqa andazamizni o'chirib turamiz hozircha. Yaratgan ko'ylagimiz detallarini avatarimizga moslashtirib, o'lchamini o'zgartiramiz. Hozircha bu oldi taraf, orqa
va yeng. Endi bu asoslarimizni ikkinchi tomonini yaratishimiz kerak. Bu uchun sichqonchamizni o'ng tugmasini bosib, simmetrik nusxasini paydo qilamiz. Yana o'zgartirish tugmasini bosib, ikkita asosimizni bir-biriga qo'shib olamiz. Yana o'zgartirish tugmasi, orqa asosimizni simmetrik nusxasini ko'chirib, uni bir-biriga qo'shib olamiz. Yengimizni ham belgilab olib, sichqonchamizni o'ng nuqtasi, o'ng tugmasi bilan uni ham simmetrik nusxasini paydo qilamiz va bir-biriga qo'shamiz. Xuddi shu detalimizni yana bir nusxasini yaratishimiz kerak, chunki ikkita yeng bo'lishi uchun uni belgilab olib, oddiy nusxa yaratish tugmasini bosib, nusxa yaratamiz. Endi 3D oynasiga o'tib, avatarimizni joylashtirish nuqtalarini qo'shib olamiz. Bu nuqtalar bizga detallarni joylashtirishga yordam beradi. Orqa asosni olib, avatarimizni orqa tomoniga joylashtiramiz. Endi oldi detalni olib, avatarimizni oldi tomoniga joylashtiramiz. Yenglarni ham avatarimizni qo'llariga joylashtiramiz. O'zimizga kerakli ko'rinishga keltirish uchun uni o'zgartirishimiz mumkin joylashini. Endi tikish tugmasini bosishimiz kerak. Bunda bizda to'g'ri tikish tugmasi bor va erkin tikish. To'g'ri tikishda bo'lagimiz 30 cm bo'lsa, shu 30 cm-ni bizga tikib beradi. Ikkita detalimizni qo'shib beradi. Agar erkin tikishni tanlasak, bu 30 cm materialimizda agar men 10 cm tikmoqchi bo'lsam, faqat 10 cm ni belgilashim mumkin. Hozircha bizga to'g'ri tikish kerak. Tikishimizda yana bir asosiy bizga kerak bo'lgan narsa bu qirqim belgilari. Ikkita detalimizda qirqim belgilari parallel ravishda joylashishi kerak. Masalan, ikkita yelkada qirqim belgilari bir-biriga qarama-qarshi bo'lishi kerak, parallel. Agar uni noto'g'ri tikib qo'ysak, qirqim belgisini boshqa joyga joylashtirsak, kiyimimiz to'g'ri tikilmaydi. Bizga 2D oyna bu ravishda tika olmaysan deyapti, chunki biz yaratgan yengimiz 2D oyna tikilishiga to'g'ri kelmayapti. Shuning uchun xuddi shu yengimizni yarimta holatda emas, butun holatda bichib olishimiz kerak. U uchun yana yengimizning ustida poligonni qo'shib, asosiy nuqtalarni belgilab olamiz. To'g'rilash nuqtalari tugmasini bosib, xuddi oldingi yengimizdek nuqtalarni o'zimizga kerakli qilib joylashtirib chiqishimiz kerak. Yangi paydo qilgan yengimizni chetga olib, oldingi eski yengimizni o'chirib tashlasak bo'ladi. Yangi yaratgan yengimizni yana bitta simmetrik nusxasini paydo qilamiz va avatarimizga joylashtiramiz. Endi avatarimizni ustida ko'ylagimizni tikib chiqsak bo'ladi. Yana tikish belgilarini to'g'ri joylashtirishimiz kerak, parallel holda. Agar ko'ylakda tepa tomonda bo'lsa, unda yengda ham tepa tomonda bo'lishi kerak. Detalimizni ko'rinmagan joyini o'zimiz boshqarib ko'rintirsak bo'ladi. Yanadan qayta joylashtirsak bo'ladi. Masalan, menga tikishi juda ham yomon ko'rinib turibdi. Ko'ylakni ko'ringani yo'q. Shuning uchun sal chetroqga suraman. Va shunaqa qilib yana bel chizig'igacha bo'lgan tikishimizni qilamiz. Tikishni 3D oynada yoki 2D oynada ham qilsak bo'ladi. Qaysi qulay bo'lsa.
Hozir menda ikkita oynada mana bu detal bilan bu detal agar bir-biriga yaxshi ko'rinmasa yoki oyna bizga ko'rsata olmasa, unda ikkinchi 2D oynasida ham tiksak bo'ladi. Endi ko'ylagimizni qanaqa tikilganini ko'rish uchun uni joylashtirish tugmasini bosamiz. Yengimiz yaxshi kiyilmagan. Undan tashqari boshqa tomonlarni ko'rsak bo'ladi. Boksa tomon juda ham katta. Bu uchun buni to'g'rilash uchun joylashtirish tugmasini o'chirib turamiz. Avatarimizni nuqtalarini qo'shamiz va yengimizni yana bir marta avatarimizga kiydiramiz. Yengimiz uzun bo'lgan, shuning uchun uni sal to'g'rilab chiqamiz. Bu uchun uni pastini olib tepaga ko'tarsak 6 santimetrga kichraydi. Va shunaqa qilib uni boshqa bizga yoqmay turgan taraflari bu boksa tomon juda ham keng, juda ham katta. Uni ham kichraytirsak bo'ladi. Boksa nuqtasini yanada kichraytiramiz. Endi ko'ramiz qanaqa chiqqan. Asosimiz sal yelkasi katta. Buni yana model ustida o'zgartirishimiz mumkin. Yana nuqtalarni to'g'rilash tugmasini bosib uni kichraytiramiz va avatarimizni qomatiga moslashtiramiz. Men ko'ylagimiz yanada uzunroq bo'lishini xohlayman. Shuning uchun uni uzunligini o'zgartirsak bo'ladi. O'zgartirish tugmasida detalni o'zgartirish tugmasini bosib, bizga kerakli bo'lgan chiziqni belgilaymiz. Masalan, etagi eng pasti. Hozircha 18 santimetrga uzaydi. Men undan ham uzunroq bo'lishini xohlayman. Shuning uchun 20 santimetrga uzaytiraman. Shunaqa qilib, ikkinchi oldi detalni ham 20 santimetrga uzaytiraman. Endi yana ko'rib chiqamiz. Modelimiz ustida qanaqa bo'lgan. Yana kerakli joylarni nuqtalar orqali to'g'rilab chiqamiz. Masalan, yelkasi juda ham tushib qolgan. Materialimizni teginib ko'rsak bo'ladi va kerakli joylarini o'zimiz tortib to'g'rilab chiqsak bo'ladi. Masalan, yengini to'g'ri kiydirishimiz mumkin. Endi modelimizni biz yaratgan ko'ylakni yanada chiroyliroq qilish uchun hozircha juda ham oddiy kutubxonaga qaytamiz. Kiyimimizni yanada chiroyli qilish uchun bu yerda matolar degan tugma bor. Uni ichiga kirsak, birinchi yulduzcha tugmasida Klo 3D programmasi bizga taqdim etgan tekin materiallar bor. Bu programmani ichida undan tashqari mana bu 3-tugmada boshqa dizaynerlar bizga taqdim etgan material yoki har xil Klo 3D programmasida kerak bo'ladigan narsalar bor. Masalan, oyoq kiyim, soch turmagi, ularning ichida sotiladigan va tekin narsalar bor. Tekin taqdim etilgan 3D kiyimlar yoki material yoki oyoq kiyimlar ko'rish uchun free tugmasini bosamiz. Unda tayyor tikilgan kiyimlar bor yoki tayyor dizaynerlar yaratgan avatarlar bor. Bizga hozir faqat Kloda bo'lgan
materiallarni o'zi yetadi. Menga yengil, lekin qomatda chiroyli turadigan material kerak. Hozir ko'ramiz qanaqa material bizga to'g'ri keladi. Buning ichida trikotaj, ipak va har xil sintetika materiallar bor va har xil printli materiallar bor. Hozir ko'rsatib o'taman. Bizga material tanlamoqchi bo'lsak, xohlagan materialimizni ustiga sichqonchamizni chap tugmasini bosib turib, qo'yib yubormasdan mana bu o'ng tomonga o'tkazamiz. O'ng tomondagi oynamizda bizga kerak bo'ladigan instrumentlar qatlami bor. Uni ichini bossak, material rangi, avatarimiz, hammasi shu vaqtgacha qilgan ishimiz saqlanib kelgan. Hozir material tanladik, lekin menimcha bu ko'ylagimiz uchun to'g'ri kelmaydi. Bu ko'ylagimiz uchun ko'proq osilib turgan material kerak. Shuning uchun mana bu materialni tanlayman va bu qatlamga, hozir ishlab turgan qatlamimga qo'shaman. Ko'ylagimiz tayyor. Endi unga yana kerakli bo'lgan detallarni yaratamiz. Menga ko'ylak ko'p qavat bo'lgani yoqadi. Shuning uchun uni ustiga yubka yaratmoqchiman. Yaratgan ko'ylagimizni chetga surib turamiz va yangi qatlam qo'shamiz. Va yangi qatlam ustida ishlashni boshlaymiz. Yubkamizni xohlasak, xuddi oldingidek ko'ylagimiz yaratgandek kerakli andazalarni olib, 2D oynasiga qo'yib yaratsak bo'ladi yoki avatarimiz ustida. Yubka uncha qiyin narsa emas, shuning uchun uni avatarning ustida yaratmoqchiman. Yana poligon tugmasini bosib, avatarimizni yaqinlashtirib, oldingi yubkamizni oldi asosini yaratamiz. Yubkamizni yaratganimizda avatarimizga tikish va avatarimizni aylanib o'tishini hisobga olishimiz kerak. Shuning uchun avatarning ustida, qomatning ustida chiziq qilish noto'g'ri hisoblanadi. Unda tika olmaymiz, juda ham kichkina bo'lib qoladi. Shuning uchun avatarimizni qomatidan 1-2 sm ko'proq qilib yaratamiz. Hozir bel chizig'ini chizib oldim. Bu oddiy standart yubka emas. Bu men o'zim modellashtirilgan dizayn bo'lgani uchun xohlagan joyimda nuqta qo'yishim mumkin va xohlaganimdek dizayn qilishim mumkin. Agar hayotda xuddi shunaqa o'zlaringizni hayolingizdagi dizayn qilmoqchi bo'lsangiz, Klo 3D programmasida birinchi qilib, uni ko'rib olish mumkin. Bu dizayn qila olsak bo'ladimi yo yo'qmi? Hozir ko'ramiz. Men qilmoqchi bo'lgan yubka qanaqa chiqishini. O'zimga kerakli bo'lgan nuqtalarni qo'yib olaman. Bu yubkamizni oldi tomoni. Endi uni sal o'zgartirish kiritaman. Qomatga yarashib turishi uchun yana nuqtalar orqali uni o'zgartirib chiqaman. Yana xuddi shunday yubkamizni orqa asosini ham shu yubkamizdan olmoqchiman. Bu uchun yana sichqonchamizni o'ng tugmasini bosib, simmetrik nusxasini paydo qilamiz. Endi yubkamizni etagini yaratmoqchiman. Uni hammasi asimetrik bo'lib, sal noodatiy holda ko'rinishda bo'lishini xohlayman. Shuning uchun juda ham ko'p standart yubka asosiga o'zgartirishlar kiritaman. Masalan, etagimiz juda ham keng bo'lishi mumkin. Yana nuqtalar orqali uni to'g'rilab chiqamiz. Yana shu detalimizni simmetrik nusxasini yaratamiz. Hamma yaratgan detallarimizni avatarimiz ustiga joylashtirib chiqamiz. Bu uchun yana avatarimizda nuqtalarni qo'shamiz. Avatarimiz ustiga yubkamizni etagini ham joylashtiramiz. Endi yubkamizni tikishga o'tamiz. Yana xuddi shunday mashinkani qo'shib, bo'laklarimizni birlashtirib chiqamiz. Yana tikish belgilarini parallel holda joylashtiramiz. Endi ko'ramiz qanaqa chiqqanini. Yubkamizni to'g'irlaydigan joylari, to'g'irlash kerak bo'lgan joylari bormi yo'qmi? Yaqinlashtirib ko'rganda ko'rinadi. Mana bu uchburchakni sal kichraytirish kerak, chunki avatarning ustida g'alati ko'rinib turibdi.
nuqtalar orqali yana yubkamizni to'g'irladik. Endi ko'ramiz qanaqa ko'rinadi. Endi yubkamiz uchun ham mato tanlaymiz. Yana men yengilroq, lekin chiroyli osilib turadigan material tanlamoqchiman. Mato tanladim. Endi uni rangini o'zgartirmoqchiman. Shunaqa qilib mana bu qatlamni ustiga bossak, pastda bu qatlamni boshqarish, to'g'irlash tugmalari bor. Unga kirib, uni rangini o'zgartiramiz. Endi ko'ylagimiz yanada chiroyliroq ko'rinish uchun yanada uni uzunligini o'zgartirmoqchiman. Yana o'zgartirish tugmasini bosib, etagini bosib turib, pastga tushirishimiz kerak. Oldin 20 cm ga uzaytirgandik, endi 14 cm ga. Avatarimiz ustiga o'zimiz to'g'ri joylashtirishimiz mumkin. Masalan, etagi asosiy ko'ylakni yaratdik va uni ustiga uni qiziqroq ko'rsatish uchun qo'shimcha yubka yaratdik. Endi avatarimizni render qilsak bo'ladi. Bu uchun eng tepada render tugmasi bor. Uni bosamiz. Bizga render oynasi ochiladi. Render oynasini render oynasini bosamiz va kutib turamiz. Render oynasini ochdik. Biz tanlagan ko'ylak uchun mato bu yung matosi ekan. Shuning uchun u o'zini ko'rinishini o'zgartirdi va yanada chiroyliroq bo'ldi. Render oynasida biz avatarimiz, modelimizni chiroyliroq rasm tushirishimiz mumkin. Oddiy mana bu holda saqlab olish emas. Xohlagan rangimizni, xohlagan yorug'likni tushirsak bo'ladi. Bu xuddi modelni fotostudiyaga olib kelib rasm tushirganga o'xshaydi. Uni o'rniga orqasida fon qo'yishimiz ham mumkin. Hozir render instrumentlarini ko'rsatib o'taman. Bu birinchi rasm sozlamalari. Uni bossak, bizga biz tushirgan rasm qaysi formatda, qanaqa hajmda bizga saqlab olinishi yozilgan. Buni tanlashimiz mumkin kattaligini. Men A4 formatda saqlashni xohlayman va qaysi papkada saqlashni tanlash ham mumkin. Keyingi rasm sozlamalari. Unda kamera sozlamalari bor. Bu qanaqa faqat modelimiz joylashtirish mumkin yoki panorama formatda rasm tushirish mumkin. Uzoqlik va kamerani yaqinligini ham boshqarsa bo'ladi. Uchinchisi bu yorug'lik sozlamalari. Unda bizga kerakli bo'lgan yorug'likni tanlasak bo'ladi. Masalan, studiya yorug'liklari bor. Studiyada svet qanaqa joylashgan, hammasini tanlasak bo'ladi. Undan tashqari o'zimiz xohlagan svetni joylashtirsak bo'ladi. Uni yorug'ligi, uzoqligi hammasini to'g'irlash mumkin. Yana render oynasida renderni sozlash sozlamalari bor. Unda biz qiladigan renderni hajmini to'g'irlasak bo'ladi. Hozirda o'rtacha turibdi. Men o'zgartirmoqchi emasman, chunki renderda eng ko'p hajmni tanlasak, eng katta hajmni tanlasak, u juda ham ko'p vaqt oladi, lekin sifati juda ham yaxshi chiqadi. Hozir ham materialimizni o'zgartirsak bo'ladi, lekin men shu holda qoldirmoqchiman, chunki renderda svet qo'yganimda bu juda ham chiroyli ko'rinadi. Yorug'likni to'g'irlashga o'tamiz. Har xil bu oynada har xil yorug'lik lampalar bor. Asosiy yorug'lik lampasi birinchi o'rinda turibdi. U to'g'ri to'rtburchak shaklda tanladim va hozir yorug'likni chiroyli qilib qo'yishga harakat qilamiz. 3D oynasida bu lampalarni boshqarsak bo'ladi. Xuddi kiyim detallardek ularni ham tepaga, yonga, pastga olib kelsak bo'ladi. Yorug'lik lampasidan tushib turgan asosiy chiziq bu asosiy yorug'lik. Agar uni pastga qaratib qo'ysak, asosiy yorug'lik pastga tushadi. Agar uni modelga qaratib qo'ysak, avatarga, yorug'ligimiz avatarga tushadi. Hozirda men lampani tepa tomondan asosiy yorug'likni avatarni ustiga tushirmoqchiman. Yorug'ligimiz kuchini boshqaramiz. Hozir 1 kuchi 10 qilib ko'rmoqchiman va sal sariqroq rang, oppoq emas.
Avatarimiz ustiga yorug'lik tushib turibdi. Menga yoqdi, lekin buni sal teparoq ko'tarishimiz kerak. Juda ham yorug'. Avatarimizni yuzi juda ham oqarib ketgan. Endi aylana yorug'lik lampasini qo'shmoqchiman. Buni avatarimiz orqa tomonidan tushiramiz. Ikkinchi yorug'lik lampasini rangini sal kontrast bo'lishini xohlayman. Bu uchun uni rangini sariqqa nisbatan to'qroq rang, to'qroq qizilni tanlayman. Yorug'lik kuchi 10. Qo'ygan yorug'ligimizni ko'rib olsak bo'ladi. Studiyaga tushib turgan asosiy yorug'likni o'chirmoqchiman. Bu uchun yorug'lik sozlamalariga kiramiz va lampochkani o'chiramiz. Bu sozlamalarda biz ishlatadigan yana ikkita lampa bor. Ular mana bu render oynasida ko'rinmasligi uchun ularni ham o'chirib chiqamiz. Avatarimiz ustiga tushib turgan lampani yanada yorug'roq qilmoqchiman. Kiyim yaxshi ko'rinishi uchun 20 ni tanladim va rangini sal oqartiramiz. Orqa yorug'ligi esa kuchini ko'paytiramiz. Hammasini xohlagan o'zingiz xohlaganingizdek qilishingiz mumkin. Men hozir o'zim qanaqa yoqsa shunaqa qilmoqchiman. Rasm sozlamalariga kirib, orqa fonimizni ham rangini o'zgartirsak bo'ladi. Hozirda oq turibdi. Yoki umuman rangni o'chirib tashlab, studiyada umuman hech qanaqa rang qoldirmasligimiz mumkin. Men yana lampa qo'shmoqchiman. Bu uchun aylana lampani olib, yon tomonga tushiraman. Yaratgan kiyimimda ko'proq yubka tomoni yaxshi ko'rinishini xohlayman. Chunki yubka tomonni ajralib turgan holatda ko'rsatmoqchiman. Bu yorug'lik lampasining kuchini ham o'zgartiramiz. Rangi oq. Endi modelimizni render qilishga o'tsak bo'ladi. Bu uchun birinchi uni rasmga tushirib olamiz. Rasmga tushirib olish uchun sozlamalarga kirib, custom views tugmasini bosamiz va unda biza birinchisi rasmga olishimiz mumkin. Masalan, faqat yubkasini birinchi rasm, yorug'lik lampasini yoshirib qo'yamiz. Renderda ikkinchi rasm va uchinchi rasm. To'rtta rasm oldik va ularni render qilishga o'tamiz. Birdaniga hamma rasmimiz render qilishi uchun rasm sozlamalarida custom views tugmasini bosamiz. Unda faqat biz rasm tushirgan ko'rinishda render bo'ladi. Endi eng tepadagi 3 ta tugmadan birinchi stopni bosamiz va render qilish tugmasi bu ikkinchida joylashgan. Bugungi darsimizda Glow 3D programmasida 14 kunlik tekin versiyasida qanaqa qilib kiyim yaratish, o'zingiz xohlagan andazalarni modellashtirish, ularni tikish, modelning ustida qanaqa ko'rinishini ko'rib oldik. Rahmat bugungi darsni ko'rganlaringiz uchun. Sizga uy vazifa sifatida pastki papkada men o'z andazalarimni qoldirdim. Ulardan foydalanib siz ustki va pastki shim yoki yubka yaratishingiz mumkin. Shunaqa qilib ularni render qilib, tayyor rasmlarni bizni pochtamizga yuborishingiz mumkin. Kutib qolamiz. Hammaga rahmat darsimizni ko'rganlaringiz uchun. Xayr.